Dushmandan endi do'stdan pand yedim. Ajdar chiqdi inidan, xanjar chiqdi qinidan. Yupsha! Mana bolalarimiz to'ppa ko'rishga to'ydirardi. Ey gazzabchalar, bor tarafdan ko'p qilib sindirib kedi. Chetini qizartiraman buloq hozir. Yana kedi. Mana qizingiz ham ismi qilib qanqayani qiz bilan jo'shib ketdi. Xotinga ham bu narsa deb qo'ying. Ha, yo'q, bu narsa. Yo'q qizim, osmonga tog'ar. Qizim, qiz kerak emas, menga faqat o'g'il kerak deb janjal qilgan odam shumidi yo boshqamidi? Qizni qornim ochqab ketdi. Ular meni yeb qo'yadi, somsa qilib qilardilarmi? O'zlar ham handakda. Uy, jonim qizim. Ul bola qizni farqi qiz bola dadasiga mehribon bo'ladi, to'g'ri aytgan ekan. Hammasini sotib qolib senga tegdiraman. Zulola qizim.